assalomu alaykum rossiya ukraina shaharlari bo'ylab keng ko'lamli hujumga o'tdi bugun rossiya ukrainaning bir qancha shaharlariga keng miqyosda hujumni boshladi bu haqida mahalliy nashrlar xabar berdi erta tongda kiyev odessa xarkov va lvovga uchuvchisiz samolyotlar va raketalar zarbasi berilgani sababli mamlakat bo'ylab havo sirenalari chalindi bir necha kishi jarohatlangan va bir kamida bir kishi halok bo'lgan deyiladi xabarda hujumlar butun mamlakat bu osmay qo'yganlarga mana bunaqangi uzmaks organik mahsulotlarimiz tabiiy vitaminlardan tayyorlangan olti oy mobaynida ichasizlar o'n besh yoshgacha bo'lganlarda o'n santimetrgacha yigirma yoshgacha bo'lganlarda yetti sakkiz santimetr undan yuqorisida besh olti santimetrgacha garantiyasi bor narijada bor zakaz berish uchun nomerlar bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavodskiy uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной sentrga kirishingiz mumkin ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafta abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar mmlka bo'ylab amalga oshirilgan kiyev meri vitaliy klichkov telegramda poytaxtda havo hujumidan mudofaa kuchlari zarbalarini qaytarish ustida ishlayotganini ma'lum qilgan va fuqarolarni boshpanalarda qolishga chaqirgan guvohlarning aytishicha kiyevdagi Artyom harbiy zavod hududiga ham portlashlar yuz bergan ukraina ommaviy axborot vositalarining yozishicha Artyom zavodi kiyev metrosining lyukanovskay bekat yaqinida joylashgan shahar meri bekat binosi shikastlangani va o'z faoliyatini to'xtatganini shunga qaramasdan u boshpana sifatida foydalanayotganini aytib o'tgan harkov meri igor terixov esa shaharda berilgan qator zarbalar oqibatida bir kishi halok bo'lgani bir necha kishi jarohatlanganini ma'lum qilgan janubidagi odessada esa shahar ma'muriyati urib tushirilgan uchuvchisiz samolyot qoldiqlari ostida qolgan bino yonib ketganini bildirgan g'arbiy lvov shahri meri andrey savudning aytishicha shaharda kamida 2 marta portlash bo'lgan rossiya hujumi ukraina prezidenti vladimir zelenskiy aqshga oxirgi tasdiqlangan 250 yuz ellik million dollarlik harbiy yordam paketi jumladan havo hujumidan mudofaa o'q ok, dorilari uchun minnatdorchilik bildirgandan bir kun o'tib sodir bo'ldi